Hey amak, assalamu aleyküm dostlar. Salman Asım Holov kanalını yakış kepsiler. Akavukalar, hazır bir bazaga bor yapmam dostlar. Bu bazada hazır kuresler nima borligini. Lekin hurmatlı mana şu oylavi kuretken insanlar. Oylada mana bu videomdan keyin oylada uruş canceller kamera obasın. Hurmatlı erkeklerimizde miyelerini açtı yubarmayınlar. İltimos hurmatlı hatun kızlar. Butun respublikaga tarqaladigan mollar mana shu bazadan tarqaladi va bu bazaga taklif qilishda xudo xolisa do'stlar menimcha hammalaringa narx-navo pulni yo'qadi. Videoni ko'ramiz aka ukalar, charchamanglar. Qasiga ham gul urib qolganman. Ey qo'yli. 1 million ipli ishlatilgan, rangi o'zgaradi. Yanada skidkaga qilib berishadi xudo xolisa. Azamjon, shunaqa. Oo! Go'zalligini buni. 3'ke 5, 3'ke bu 750 mi insan? İşte o zaman manzara değil. Güzel. Oh. Oho. Dahşatı. Şunda bütün Özbekistan'da manşı bazadan tarqaladı. Любой metrda, любой metrajda, любой narsa bor. Farqi yo'q, xohlagan narsangiz. Ofis, uy, umuman qizig'i yo'q. Gap yo'q. Do'stlar, endi tomoshani ko'ringlar. Xo'p. Endi sekin-sekin aytavering. Bu mana shu gilamlarimiz hammasi addilni qilinganmi? Eronniki, Turkiyaniki, O'zbekistonniki? Bitta asosan metrajda O'zbekiston turibdi. Gilamlar orasida Turkiya Eronlarimiz turibdi. Ha, mana shu Eronniki. Mana shu Eronniki, mana o'zi gulidan bilsa bo'lar ekan. Daje bu Eronniki orqasiga ham gul urib qolganman. Ey qo'yli, qo'yli. Xo'p, endi bunda metrajli bo'ladimi? Narx-navoni aytib o'tamizmi endi? Bo'ldi, aytib o'tamiz. Xo'p, bularimiz hammasi metrajli. Kavrlanlarimiz. Bu uzun metraj, ha? Uzun metraj. Nechilik? Endi 3.5 metrlik buni. 3.5 metrliklar. 3.5 metrliklarimiz hammasi. Tepadagi skit kelib turibdi, qizilimiz. 90 ming simdan shu ham. Bu yo tomondagi qizilimizdan 90 ming simdan. Uni tegidagi 50 ming simlik aytsamiz. Xo'p, mana nimamni 10 tomon tegidagi 150 ming simlik sifatimizdan. Mamlarimiz 250 ming simdan bo'ladi bularimizdan. 1 kvadrat metr. Bu akril, gullar cho'kmali qilib ishlangan, ham zich to'qilgan. Gilamni gullarni yaqinroq olib kelsangiz, agar bu chiqib turibdi. 3D bo'lib. 3D qilib ishlangan. Ha, 3D bo'lib. Boyidagi hamilon ipli ishlatilgan, rangi o'zgaradi. Akril ip yaxshi tomon, anaqa presslanib yot ketmaydigan ip hisoblanadi. Eronda ham xuddi shu ipdan ishlatiladi. A, ya'ni bu yotmaydi, ha? Yotmaydigan. Yotib qolmaydi. Yotib qolmaydi, presslanib qolmaydi. Yo'q, buni kvadrat qanchadan bildingiz? 250 ming simdan buni. 250 ming. 250 ming simdan 1 kvadrat metr. 1 kvadrat metr. Gap yo'q. Dalsha. Hop. Hop. Mana mana ham o'sha kvadrati 150 ming sifatimiz. 150 ming. Bu ham O'zbekistondagi, ha bu. Güzel, güzel. Lekin dizaynerlarni yaxshi chiqaryapti O'zbekiston ham. Shunaqa yaxshi. Qolishmayapti. Mana hamda polistir ip ishlatilgani bor boyidagi. Rangi o'zgaradi. Ip mayin bo'ladi, tushunasiz, polistir eki. Akril emas, polistir. Ha, qo'lga yoqimli lekin. Yoqimli bo'ladi. Ha. Bular 280 ming simdan. 280 mingdan, ha? 280 ming simdan. Bu do'stlar bazaviy optim narxi. Endi bu narsalar bilmadim, ko'chada 300, 350, 400 hamdir. Lekin mana shuni optim oladigan gilamchi aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha butun viloyatlar bo'yicha bemalol telefon qilib, optim olishlaring mumkin. Ya'ni optimga yanada skidka qilib berishadi, xudo xolasa, Azamjon. Shunaqa kelishib bilasiz. Agar ko'p obyom olishadigan bo'lsa, hammasini narxidan o'tib beramiz. Mana mana sifatimiz ham bor, boyidagi polistir, bu qalin. Ha, bu qalin ekan. Buni ham o'sha 280 ming simdan qilib beramiz. 280 mingdan. Xo'p. Endi byudjetni variantlarimiz yana qayerda bor yana? Byudjetni variant gilamlardan ochib ko'rsak bo'ladi aka. Farqi yo'q, ochib ko'ramiz, davay. 7 gilamimiz, shu turishini hisoblab beramiz. Ha, bo'ldi. Yes. Voo! Go'zalligini buni. Bu dars ketgan yana. Ha, bu 3 ga 7 razmer, bitta katta zalni razmeri. Necha? 3 ga 7. 3 ga 7. 3 ga 7. Xo'p, mana shuni hisoblangchi. 3 ga 7 zo'r ekan. Shu turishi 1 million 830 ming so'm bo'ldi. 1 million 830 ming. 830 ming so'm bo'ldi. 1 million 800 ming deylik. 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming. Uyga yetib borishmi? 3 ga 7. 3 ga 7 razmer. Ajoyib. Tak. Xo'p, qani bismillah. Oo. Bu 750 ming so'm bo'ldi bu gilamimiz.
Razmeri 3 ke 5 razmerda. Domlarning zali asosan 3 ke 15 ke 5 20 bo'ladi. 3 ke 5 bu 750 ming so'm. 750 ming so'm. Shuturish. Prosta bomba. Go'zal. İplerin orasidagi. Burası kattaroq menimcha, baquvatroq. 4 ke 4 razmerda. 4 ke 4 razmerda bu. Aha. Bu 4 ke 4 razmer. 4 ke 4 razmer. Aha. Kvadrat ekan bu. 1 milyon 600 ming so'm chiqdi. 1 milyon 600 ming. 750 ming. 750 ming. 1 milyon 800 ming. Güzel. Dostlar, doğrusu bu köçelerde, köçede hazır, köçe kuyuda juda ham qimmat sotilyapti. Yanlış aytdi. Men spetsialni shu do'stlarga bazasini ko'rsatyapman, bazani nomerini ko'rsatyapman. Dastavka qilib berishadi. Bir kun sabr qilsalaring yana uylaringa yetib borib turibdi-da. Xo'p, shunda 2.5 ga to'g'ri razmerda buni narxi 1 million so'm. Ham sifati qani, chetlari. Nechiga necha? 2.5 ga 4. 2.5 ga 4. 1 million narxi. Narxi. Oo. Bu ham mana gullarni cho'kmalik qilib ishlangan, jivoga o'xshab, ham qalangil ham, akril bu ham. Buni shu turish narxi 1 million 900 ming so'm bo'ldi. 1 million 900 ming. Buni kachisvasi ham boshqacharoq ekan, nima qalinligi, ha? Qalin bu ancha sifat. 1 million 200 ichli bo'ldi. I jutiga paxta ishlatilgan. Bu ham qalingilam. Bu ham qalingilam. Tak, bu nechiga necha? 2.5 ga 3.5 lozim. 2.5 ga 3.5. Yo, 2.5 ga 4 ekan bu ham, aka. Ha, 2.5 ga 4. 2.5 ga 4. Buni narxi 2 million so'm bo'ldi. 2 million so'm. Nega bunday narx deyishlaring mumkin, do'stlar? Mana. Prosta hozir men mana qatlab ko'rsatyapman. Mana. Buni qalinligini ko'rsatmoqchiman men. Tegi ko'rinmaydi, da, da, da. Qalinligini ko'rsatmoqchiman. Gap yo'q. Osh bo'lsin. Mana Turkiyani kelamı? Turkiyaniki. 2-3 metr. 2-3. Vay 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 vay. Что за manzara deydi. Güzel. Bu ham 2 million so'm bo'ldi. Toza turasizki ham. A buni ham rangi o'zgarapti, ha? Rangi o'zgaradi, qo'l ishlagan joyda. Bu tarafga oq, bu tarafga qaytarsam, o'zi rangi o'zgardi, to'q rangi o'zgardi. Gullari xuddi anaqa ranglar qo'shilayotganga o'xshaydi yana bu yerda. Ha, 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 ha. Buni qaranglar. Hozir shu turishida bitta aylanib videoga oladigan bo'lsangiz, bu gul ham oppoq turibdi, u tomonidan to'qaradi. Qani? Hozir. O'zgardimi? Qani? 3 ga 5 mi? 3 ga 4. Masha. Xo'p, 3 ga 4 razmerimiz. 3 ga 4 razmer bu, ha? 3 ga 4 razmerimiz narxi 1 million 680 ming so'm bo'ldi. Bu ham rangi o'zgaradi. Buni ham rangi o'zgaradi. Hozir bu svetli tomoni. Tak, shunda 1 million 600 ming. 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming. Shokillarlari hamma narsasi buni. Aka-ukalar, bekorga men raqam qoldirganim yo'q. Ekrandagi raqamga bemalol telefon qilib zakaz qilishlaring mumkin. Qaysi gilam yo'qdi? Yana qanaqa variantlar bor? Telegramda, o'zlarining Telegram gruppasida do'stlar, hamma gilamlardan bitta-bitta abzor qilib, narx-navosi bilan chiqarib ko'rsatib berishadi. Turkiyani qalin gilam. Vay vay vay, mana vashshi go'zal ekan lekin bora. Bomba. Bu lekin faqat san narxi balanda 4 million 350 ming so'm bo'ldi. Shu turishi. Shu turishi qancha? 4 million 350 ming so'm. 4 million 350 ming so'm. Buni endi puliga yarasha ekan bu. Puliga yarasha. Puliga yarasha ekan. Oddiy bir qo'pol qilib aytganda ana sassiq laminat bilan linolimni anaqa uyga ham qilishsa boru. Shu narxga tushadi-da. Shunaqa, shunaqa. Undan ko'ra mana bundan bitta tashab qo'ysa vashi go'zal-da bu. U Turkiyaniki bab. Eronni ham. Kim bo'ldi Turkiyaniki? Mana ham Eron bo'ldi. Bu Eron, ha? Ha, uchida. Kel. Oh, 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 oh. Manzarani. Meni ko'rsatmang, men buni ko'rsating. Bu go'zalligini qarang. Eronda ko'pchilik gilamini o'zi baland deb o'ylaydi. Lekin Eron asosan o'zini past qiladi. Nimagaki, gilam yotib ketmasligi uchun, uzoq yil xizmat qilishi uchun. I zichligini ko'p qiladi. Zichligi ko'pligini hisobiga gullari dona-dona bo'lib chiqadi. Ha, zichligi bor. Zichligi ko'p bo'ldi. Ha, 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 ha.
qancha o'zi baland bo'lsa, gil ham shuncha tez yotib ketadi. Shuning hisobiga Eron asosan past qilib chiqadi. I dunyo talabi ham hozirgi kunda o'zi past narsaga o'tdi. Ha. Turkiyada ham uja hamma o'zi past narsaga o'tib ketyapti. Tak, shunda hozir ha, tushundim. Demak, bu zich hozir juda zichda, to'g'rimi? Har bir o'sha chiqarilgan iplari 1 kvadratida 3600 ta zichligi bor. 3600 ta chok tushgan. Bu bir kvadratda. O'zimizga bu. Paxta bilan iskustinni chok polistir degan material bor. Shuni eng oliy sifatni ishlatishgan. Ha. Ha, o'zimizga ham qolishmas ekan. Ha, yo'q, qolishmaydi. Xo'p, shunda bu necha pul bo'lyapti? Bu nechiga necha? 3ga 4 razmer. Xo'p, narxi 3ga 4. Juda ko'pchilik xonadoniga 3ga 4 razmerlar bor lekin. Buni narxi necha pul? 4 million 100 bo'ldi. 4 million 100. Eng oliy sifatdagi O'zbekistondan chiqarilgan gilam mana shu bo'ladi. Shunaqa. Eng oliy, chunki uji ko'rinib turibdi-da. Juda miyaxki. Yo, o'zimizda ham zichligi yaxshi ekan-a. Zichligi bu yerda ham mayda to'qilgan. Mayda to'qilgan ekan, ha. Orqasidan qarasangiz zichligini bilsa bo'ladi. Eronni ham ko'rsangiz, zichligi mayda bo'ladi bularniki. Ha, ha. Mana mayda gulligi bor, mayda gullik so'ragan. Mayda gulli. Ko'p boshqotdi insonlar mayda gulli asosan xolashadi. To'q qiz chimollarni xolashadi. Oh, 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 oh. 3 metr. 3 5 metr. 3 5 metr. Bitta gilam ko'p ekanda, nechta gilam bor? Sanog'ini lekin o'zimiz ham bilmaymiz. 2000 ta bor. Yo, aniq sanog'ini o'zimiz bilmaymiz. Aniq sanog'ini bilmagandek aytib ham bo'lmaydi ular. Bu ham O'zbekistondiki, ha? Bu ham o'zimizniki. Tak, bu 3ga 5. 3ga 5. Buni narxi qancha? Xo'p, buni narxi turishini hisoblab beraman. Aha. 5 2 2. Ha, buniki 4 300 ming so'm bo'ldi. 4 300 ming. Ajoyib. Akavkalar hozir bizlar dalshi endi men sizga to'g'risini aytaman-da Azimjon, hozir bizlar narsalarni olib ochyapmiz, narxni aytyapmiz, erga уже kimdir oilaviy ko'rib o'tirgan bo'lsa, уже janjal ketyapti-da. Olib berasan, olib berasan. Akavkalar, xudo xolasa biz yaqin o'rtada yana kelamiz mana shu bazaga, ya'ni optim sotiladigan gilamlar, optim sotiladigan yerga kelamiz xudo xolasa. Ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Yana do'stlar, bundan tashqari qanaqa ranglarda bor? Bu yerda juda ko'p ranglar bor ekanda. O'sha high-tech deymiz, kimdir o'sha klassikar uydagi remontiga munosib gilamlar, mana shu so'raydi, mana qanaqa gilamlar. Bu Eronniki menimcha? Eronniki. Sraz. Men o'zim tushunib qoldim o'zi. Da. Telegram gruppaga do'stlar, hamma gilamlarning narx-navosi kvadrat metrigacha qo'yib ko'rsatiladi. Xudo xolasa ekrandagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Do'stlar, o'sha nomerimizga, publikat qiladigan nomerimizga Telegram bormi yo'qmi? Bor, bor, Telegram bor, ha? Ya'ni musofir yurtdagi aka-ukalarimiz ham bemalol telefon qilib zakaz berishi mumkin. Bemalol. Tushunmagan insonlar bo'lsa, aka-ukalar Telegram gruppaga o'tib, gilamlarni ko'rishlaring mumkin. Keng kalitsiya, qancha kalitsiyada bo'lishdan qat'iy nazar yetkazib berish bo'lmaydi. Masalan, kimdir savdo bilan shug'ullanadi o'sha. Kimdir Surxondaryo, kimdir Qoraqalpog'istonga, kimdir Andijonga olib ketadi. O'sha aytmoqchi bo'tganim, yetishgan taksiparkligingizgacha olib borib beramiz. Avtopark taksiparkligi. O'sha tanish bilishingizdan chiqazib yuboramiz. Chiqazib yuboradi. Endicha viloyat o'zigacha biz o'zimiz olib borib beramiz, chunki uzoqlik qiladi. Konechno, konechno. Shahar ichida besplatni dostavka qilib beramiz hamma joyiga. Toshkent shahar ichida besplatni dostavka. Yetkazib berish, ya'ni o'zlarini qaysidir o'sha pitagidan olib turib avtobuslar bilan yoki mashinalar bilan jo'natib yuboriladi o'zlarini viloyatlariga. Aka-ukalar, charchamagan, xudo xohlasa yana savollar bo'lsa, обязательно kommentariyada yozib qoldirasizlar. Kommentariyaning boshida mana shu gilamlar optim, O'zbekiston bo'yicha eng optim sotiladigan bazani Telegram raqamlari, telefon raqamlari hammasi bor. Charchamanglar, xudo xohlasa tez kunlarda yetib kelamiz yana. Charchamang. Charchamanglar. Rahmat. Rahmat, gap yo'q.